Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekat. Mana bu chuvalchang. O'zbekiston tirik chuvalchang. Hozir bahor chuvalchang. O't o'lanidan tigini kovlasa mana shunaqa chuvalchang chiqadi, katta. Mana O'zbekistonning tuprog'i ham davo, tuprog'i ham. Negativchilar bilan ishim yo'q, o'zingiz yib ko'rsating, boshqa deyish mumkin. Kasal odam chuvalchang emas, boshqa narsa ham yeydi-yu. Mana chuvalchangni ushlab, to'rtta beshtasini, любой og'ir dardi bor odam, har qanday og'ir dardi, siroz, buyrak, yurak, xastaliklariga uchragan odam, depressiya, va boshqa dardlarga chalingan umuman chuvalchang hamma dardga davo, hamma. O'sha chuvalchangni ertalab och qoringa to'rtta beshtasini obedda ovqatdan oldin, kechki payt to'rtta beshtasini mana shuni shunda olib, mayli endi birovga yaxshi bo'lsin, davo bo'lsin degan maqsadda shunda olasizlar, shunday tozalasa, ya'ni tozalanadi chuvalchang, ichidan hamma narsasi chiqib ketadi, top toza bo'ladi, anday qissa chiqadi. Hozir ko'rasizlar videoda, mana ichidagi turpochi ichida ham chiqarmasdan desa ham bo'laveradi, hammasi chiqarmasdan toplanishi ahvolda mana shunday endi. Bismillahirrohmanirrohim, shifo bo'lsin deb niyat qildim. Ana shu chuvalchangni sog' odam ham yeb yursa, immunitetni judayam oshiradi, judayam. Endi boyagi, agar siz bu videoni tarqalsin, ko'pchilik ko'rsin, biron narsa o'rgansanglar, albatta haqqini to'lash kerak, bitta like bosib qo'ysanglar, boshqa odamlar ham ko'rardi. Haqiqiy kasal odam Hindistonga boradi, qancha pul sarflab jigar peresatka qiladi, pochka peresatka qiladi, 50-60 ming dollar. U pulni topish o'zi bo'lmaydi, undan tashqari yana bir akasi, ukasi, tog'asi, ammasini olib boradi, ularni ham chalajon qilib, yarim jon qilib qo'yadi. Mana shularni o'rnini hammasini bosadigan narsa mana shu chuvalchang. Mana shu chuvalchang, Alloh shunaqa yengil qilib berganki, davoni shunaqa yengil qilib bergan, davoni mana shunday ushlaydi, ushlaysizlar tirigini. Mana shunday boshdan sekin ushlab, tozalab, bir yuvib yuborgandan keyin, yuvoringlar, yuvgandan keyin mana shunda toza manda qilsanglar, turpoqqa tushadi hammasi, ana turpoq tushdi, ichidagi turpoq hammasi, bu turpoq yeydi faqat. И o'shunda bu ishda turpoq bilan yesanglar ham mayli. И mana shu hamma dardga davo. Allohim og'ir dardlardan o'zi asrasin, tuzalmas dardlardan o'zi asrasin, doim sog'-salomat bo'linglar. O'zbekistonni yeri juda ham boy, juda ham yeri ham o'zi davo. Mana shu chuvalchang eng oddiy davo. Hamma dardga, shamol yeysizmi, tomoq ozoriydimi, har bir dardga davo mana shu chuvalchang. Yerimiz to'la chuvalchang. Toriga to'la yer, odamlar Hindistondan borib davo qidiradi. Salomat bo'linglar, Allohim umrlaringga, jismlaringga, iymonlaringga, xotirjamlaringga, rizqlaringga baraka bersin. Salomat bo'linglar, amin. Ko'proq tarqalish uchun like bosib qo'ysanglar, ko'p dardlan odamlar ham ko'rsa, sizlar ham bu savobga sherik bo'lgan bo'lasizlar. İnşallah.